أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. Ey odam bolalari, har bir ibodat chog'ida o'z zinatingizni oling. A'rof surasi 31-oyat. Umuman olganda inson tashqi ko'rinishiga yetarlicha ahamiyat berishi lozim. Ayniqsa, ibodat uchun o'zining eng chiroyli kiyimlarini kiyishi, joiz bo'lgan vositalar bilan ziynatlanishi kerak. Axir Alloh bilan so'zlashish uchun ichki dunyoyimiz bilan birga tashqi tomonimizni ham go'zal qilmog'imiz lozim-ku. Ba'zilar bomdat namozini tungi ko'ylakda ado etishadi. Bunday qilish joiz emas. Allohning huzuriga borishdan oldin chiroyli kiyining. Masalan, o'zingiz ishlaydigan firma direktori bilan uchrashuv belgilangan bo'lsa, bu uchun chiroyli kiyinib olasiz. Yoki universitet dekanini oldiga kirmoqchi bo'lsangiz ham, kiyimlaringizni ozoda ekaniga alohida e'tibor qaratasiz. Xuddi shuningdek, biror bir taniqli inson bilan ko'rishmoqchi bo'lsangiz ham, tashqi ko'rinishingizga e'tibor qilasiz. Lekin Allohning huzuriga kirishdan avval esa bunday qilishni unutasiz. Chiroyli kiyinish bilan ziynatlanishning ahamiyati nimada ekanini bilasizmi? Qachonki ibodat uchun alohida chiroyli kiyimlaringizni tayyorlab, ularni kiyar ekansiz, bu bilan o'zingizni ibodatga kirishga tayyorlayotgan bo'lasiz. Ba'zilar to'ylarga yoki shunga o'xshash marosimlarga borishdan avval zo'r berib kiyinib oladilar. Chunki ularga boshqalar qarashini biladilar-da. Yoki do'stlari bilan Instagram uchun rasmga tushar ekanlar, kiyimlarini to'g'rilab oladilar. Agar ularga hech kim qaramaganida, bunday chiroyli kiyinib olish bema'nilik bo'lardi. Ularga kimlardir qarashi, ularni chiroyli kiyinishga undaydi. Bir musulmon birodarning otasi uni futbolkalarini dazmonlashga majburlaydi. Biroq u birodar otasiga, "Ota, men futbolkamni ustidan ko'ynak kiyaman" deydi. Shunda otasi unga javob beradi. "Bu ahamiyatsiz. Sen futbolkangni dazmonlamasdan turib hech qayerga ketmaysan. Gap shundaki, siz kiyinar ekansiz, sizga kimdir qarashini bilasiz. Namozlarni ado etish uchun ham chiroyli kiyinib olsangiz, beixtiyor Alloh sizga nazar solib turganini his qilasiz. Bu esa ibodat vaqtida diqqatni jamlashga yordam beradi. Oddiygina ibodat uchun kiyinish sizga namozda xushuvni beradi. Shu shaklda Alloh bizga xushuvning sirini ochmoqda. Odamlar ko'pincha namozda qanday qilib diqqatimni ushlab tursam bo'ladi? Namozda xayolim qochib ketmasligi uchun nima qilsam bo'ladi?" kabi savollarni berishadi. Alloh esa aytadi: "Ey odam bolalari, har bir ibodat chog'ida o'z ziynatingizni oling. Ya'ni siz o'zingizni muhim zot huzuriga ketayotgandek his qiling. Chunki ziynatlanish birinchi o'rinda Alloh uchun bo'ladi. Aynan shu ko'rinishingiz sizni eng go'zal shaklingiz hisoblanadi. Hatto hijobsiz ayollar ham masjidga borar ekanlar, o'zlarining kiyinishlari noto'g'ri ekanini ich-ichlaridan his qilib turadilar. Shuning uchun darrov ro'mollarini o'rab oladilar, kalda ko'ylaklarini o'rniga uzunini kiyib oladilar. Nima uchun bunday qiladilar? Chunki ular Allohning huzuriga ketayotganlarini tushunib yetadilar. Bizlarga 5 mahal namoz farz qilingan. Siz har safar chiroyli kiyinar ekansiz, natijada esa kuni bo'yi go'zal tarzda kiyinib yurasiz. Siz Alloh uchun go'zal bo'lib yurasiz. Bas, Alloh ziynatlanishga buyurdimi? Demak, chiroyli kiyining.